Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Ko'z qovoqlariga kana tutsa, kipriklarda uchraydigan kana asosan ter va yog' bezlarida makon quradi. Mikroskopik o'lchamdagi kana kattaligi 0.2-0.5 mm keladi. Aslini olganda, kanalar faoliyati tugallangan o'lik hujayralar bilan oziqlanib, organizm uchun hech qanday xavf tug'dirmaydi. Ammo kanalarning hayot kechirishi uchun allergen ta'sirlar sodir bo'lib turadi. Aniqrog'i, kanalar ularni paydo qiladi. Kanalar husnbuzar, blefaritni keltirib chiqarishi mumkin. Patogen organizm soch folikulasi va teri kataklariga joylashib, naslini davom ettiradi, ya'ni urg'ochisi tuxum qo'yadi. Ko'z qovoqlari va kipriklarda uchraydigan kanalar uzoq vaqt mobaynida pardoz vositalari, ten bo'yoqlari, tush shotkasi, vazelin va kremlarda yashashi mumkin. Har bir inson parazitlar, xususan kanalarni ham tashuvchisi bo'lishi mumkin. Patogen organizmning ko'payishi yoxud kamayishi immunitetga bog'liq. Biron bir omil sabab bo'lib, immun tizimi sustlashsa, demodikoz kelib chiqadi. Immunitetning zaiflashishini quyidagi omillar paydo qiladi. Asab tizimi kasalliklari, qon tomirlar xastaligi, gormonal o'zgarishlar, moddalar almashinuvining buzilishi, oshqozon-ichak yo'lidagi nomeyoriy holatlar. Demodikozga moyillik keltirib chiqaradigan tashqi ta'sirlar esa quyidagilar. Quyoshda uzoq vaqt toblanish, kimyoviy bo'yoqlar, ko'zga o'tkazilgan jarrohlik amaliyoti, havo haroratining ko'tarilishi, issiq vanna, saunada bug'lanish yoxud havo aylanishi buzilgan dimxonada uzoq vaqt o'tirib qolish me'yordagi tana haroratini o'zgarishini yuzaga keltiradi. Bu esa kanalarning faollashishi uchun qulay muhitni paydo qilishi mumkin. Demodikozning kelib chiqishi bemorning yoshi va jinsiga bog'liq emas. Kasallikning uchrashi ayol va erkaklarda bir xil. Sog'lom odamlarda 6 ta kiprikka bitta kana to'g'ri kelsa, xastalik vaqti kanalar soni ortadi va 3-4 taga yetadi. Sizningcha ko'zdagi kana qanday qilib ko'payadi? Umumiy gigiyena vositalaridan foydalanish, kosmetika buyumlari, yostiq jildi, mana shular yuqish vositalari hisoblanadi. Salomat bo'ling.